Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men bugun sizga neft kimyo va neft gazni qayta ishlash qurilmalari va jarayonlar fanida adsorpsiya jarayoni va adsorberlarni hisoblash mavzusida ma'ruzani o'tmoqchiman. Bizga ma'lumki, adsorpsiya jarayoni sanoatda keng qo'llaniladigan massa almashinuv jarayonlaridan biri hisoblanadi. Adsorpsiya jarayonining o'zi nima? Suyuqlik eritmalari yoki gaz aralashmalari tarkibidagi bir yoki bir necha komponentlarni qattiq xovaksimon jism yuzasi va hajmi bilan yutib olish jarayoni hisoblanadi. Adsorpsiya jarayoni lotincha so'zdan olingan bo'lib, ad gaz sorber yutib olmoq ma'nosini anglatadi. Adsorpsiya jarayoni vaqtida aralashma tarkibidagi ajratib olinadigan, ya'ni qattiq xovaksimon jism sirtida yutiladigan modda adsorptiv deyiladi. Neft va gazni qayta ishlash sanoatida adsorpsiya jarayoni quyidagi maqsadlar uchun qo'llaniladi. Birinchi, tabiiy va qo'shimcha uglevodorodli gazlarni benzinsizlashtirish. Ikkinchi, faollashtirilgan ko'mir yordamida moylarni va oqova suvlarni tozalash. Uchinchi, benzin fraksiyalaridan kichik molekulali aromatik uglevodorodlarni, masalan, benzol, toluol, ksilolni ajratib olish. To'rtinchidan, neftni qayta ishlashda hosil bo'ladigan gazlardan vodorod va etilen olish hamda gaz va suyuqliklarni quritish maqsadida qo'llaniladi. Adsorpsiya jarayoni adsorbent va aralashmani o'zaro ta'siriga ko'ra ikki turga bo'linadi: fizik adsorpsiya va kimyoviy adsorpsiya. Fizik adsorpsiya bu adsorbent va adsorptiv molekulalarning o'zaro tortish kuchlari, ya'ni van der Waals kuchlari ta'siri ostida sodir bo'ladi. Fizik adsorpsiya qaytar jarayon, ya'ni adsorbent sirtida yutilgan adsorptivlarni yana disorpsiya yo'li bilan ajratib olinadi. Natijada bu o'zaro kimyoviy ta'sirlar bilan bormaydigan adsorpsiya jarayonlar ekanligini anglatadi. Kimyoviy adsorpsiya yoki xemosorpsiya ham deb yuritiladi. Ya'ni bu kimyoviy adsorpsiyada adsorbent va yutilgan modda molekulalari orasida kimyoviy bog'lar hosil bo'lish bilan boradigan jarayon hisoblanadi. Kimyoviy adsorpsiya jarayonida kimyoviy reaksiyalar tufayli borganligi sababli katta miqdorda issiqlik ajralib chiqadi. Demak, adsorpsiya jarayonida qattiq xovaksimon jism bo'lishi kerak. Bu qattiq jism adsorbent deyiladi. Adsorbent sanoatda qanday turlarda bo'lishi mumkin? Ya'ni silika gellar, alyumogellar, selluloza, sialitlar, faollashtirilgan ko'mir, ionitlar, tuproq jinslari bular adsorbent sifatida qo'llaniladigan turlar hisoblanadi. Adsorbentlar quyidagi talablarga javob berish kerak: qovakligi yuqori, solishtirma yuzasi bilan belgilanadi, maksimal darajada adsorpsiya hajmga ega bo'lishi kerak. Sanoatda ko'pincha 2-6 mm bo'lgan aktivlashtirilgan ko'mir yoki boshqa adsorbentlar granula, sharsimon ko'rinishida. Kukun ko'rinishida esa 20-500 mikrometrga ega bo'lgan adsorbentlardan foydalaniladi. Bundan tashqari adsorbentlar o'zaro adsorptiv, ya'ni kimyoviy moddalari bo'lgan aralashma bilan o'zaro ta'sirda bo'lganligi uchun zararsiz, kimyoviy jihatdan barqaror, parchalanmaydigan va topilishi oson bo'lishi kerak. Gazni qayta ishlash sanoatida suvsizlantirish uchun, ya'ni aralashma tarkibidagi suvni ajratib olish uchun sialitlardan foydalaniladi. Sialitlar sanoatda molekulyar sita ham deb yuritiladi. Sialitlar tabiiy va sintetik turlarda bo'ladi. Ya'ni uning tarkibida metal ionlaridan asosan alyuminiy, kremniy va ma'lum bir miqdorda suv ushlagan bo'ladi. Tabiiy sialitlar donachalarining o'lchami 2-5 mm, uyulish zichligi 608 kg metr kubga teng bo'ladi.
Sialitlarning yutish qobiliyatlari qovaklarni adsorbat bilan hajmi to'ldirish qiymati orqali belgilanadi. Ya'ni adsorbentning aktivligi muvozanat vaqtida adsorbent birlik massasida adsorpsiyalangan moddaning massasiga nisbatan aniqlanadi. Adsorbentning yutish qobiliyati bundan tashqari statik va dinamik aktivlik bilan xarakterlanadi. Adsorbentning statik yutish qobiliyati massa yoki hajm birligida yutilgan maksimal modda miqdori bilan aniqlanadi. Dinamik yutish qobiliyati esa adsorbent orqali adsorptivni o'tkazish qobiliyati bilan aniqlanadi. Dinamik aktivlik doim statik aktivlikdan kam bo'ladi. Shuning uchun adsorbent sarfi uning dinamik aktivligi bo'yicha topiladi. Sanoatda adsorpsiya jarayoni adsorberlarda olib boriladi. Ishlab chiqarishda adsorpsiya jarayoni adsorberlarda jarayonni tashkil etish bo'yicha ikki guruhga bo'linadi. Ya'ni davriy va uzluksiz. Davriy adsorberlar adsorbentning holatiga ko'ra qo'zg'almas va mavhum qaynash qatlamiga bo'ladi. Gazni quritish jarayonida uzluksizlikni ta'minlash maqsadida bir liniyada 4 ta adsorber o'rnatiladi. Bu adsorberlardan 2 tasi adsorberni quritish rejimida, bittasi regeneratsiya rejimida va bittasi sovutish rejimida ishlaydi. Adsorpsiya jarayonining ishchi bosimi 7,6 megapaskalga, ishchi temperaturasi 50-320 gradus Selsiyga teng bo'ladi. Adsorbent qovaklari namlik bilan to'lganda uning yutish qobiliyatini tiklash, ya'ni regeneratsiya jarayoni esa 280-320 gradusgacha qizdirilgan quruq gaz bilan amalga oshiriladi. Quruq gaz bilan sovutish esa 50 gradus Selsiy temperaturada olib boriladi. Disorpsiyalashda ishchi rejimi 4,5-4,7 megapaskal ortiqcha bosimda amalga oshiriladi. Apparatda adsorbent sifatida yuqori qovaklikka yutish qobiliyatiga ega bo'lgan aktiv alyuminiy oksidi sintetik sialitlar qo'llaniladi. Bitta qatlamdagi adsorbentning massasi 23 000 kg tashkil etadi. Gazni quritish uchun davriy ishlaydigan adsorber sxemasi quyidagicha tasvirlanadi. Adsorbent bir nechta qatlamlardan iborat. Qo'zg'almas qatlamli holatdagi adsorbentlar joylashtirilgan adsorberda teshikli listlar ustiga sharlar o'rnatilgan, ya'ni adsorbent qatlami zich holatda joylashish maqsadida ushbu sharlardan foydalaniladi. Gaz bevosita adsorberning yon tomonidan beriladi va adsorbent qatlami orqali harakatlanib, natijada tarkibidagi namlik adsorbentda yutiladi. Bundan tashqari davriy ishlaydigan adsorberlar harakatchan qatlamli adsorbenti bo'lgan adsorber ko'rinishida qo'llanilishi mumkin. Bu adsorber ikkita seksiyadan iborat. Bitta seksiyasida, birinchi seksiyasida sovutgichda qayta tiklash uchun adsorbent sovutiladi. Ushbu seksiya qobiq turbali issiqlik almashinish qurilmasi ko'rinishida tayyorlangan. Sovuqlik eltgich sovutgichning turbalar aro bo'shlig'ida harakatlansa, adsorbent esa turbalar ichida harakatlanadi. Natijada ikkinchi seksiyada adsorber, ya'ni adsorpsiya jarayoni amalga oshiriladi. Bu yerda adsorbent bu gaz aralashmasi bilan to'qnashuvda bo'ladi. Birinchi seksiyadan ikkinchisiga adsorbent patrubka va taqsimlovchi tarelkalar orqali o'tadi. Qayd etilgan moslamalar adsorbent qurilma kundalang kesimi bo'yicha bir xilda taqsimlash va ikkala seksiya orasida tamba va ajratib turuvchi vosita sifatida xizmat qiladi. Undan keyin ishlatib bo'lingan adsorbent disorpsiya seksiyasiga o'tadi va u yerda
dissolyatsiyalovchi ilkich bilan o'zaro ta'sirda bo'lib qizdiriladi. Qayta tiklangan adsorbent shluzli tamma orqali chiqarib yuboriladi. Ushbu slaydda bu harakatchan qatlamli adsorbentning sxemasi tavsiya etilgan. Davriy ishlaydigan adsorberlarni hisoblash, ya'ni qanday amalga oshiriladi? Davriy ishlaydigan adsorberlarni hisoblash adsorbent qatlamining balandligini aniqlashdan iborat. Boshlang'ich konsentratsiyasi Y pga teng bo'lgan aralashmaning konsentratsiyasini Y oxirigacha, ya'ni konsentratsiyani kamaytirishgacha zarur bo'lgan adsorbent miqdori moddiy balans tenglamasi orqali aniqlanadi. Bundan tashqari biz adsorbentning diametrini ham aniqlab olishimiz kerak. Chunki adsorbentning diametri adsorbent qatlamini joylashtirishda muhim ahamiyatga ega. Adsorbentning diametri bu gaz aralashma yoki eritmaning sarfiga ko'ra aniqlanadi. Adsorbent balandligi ham muhim ahamiyatga ega. Adsorbent balandligi ham demak ushbu formula orqali topiladi. Ya'ni gaz aralashmasining hajmini, uning diametri adsorbentning to'qima zichligiga bo'lingan holatda aniqlanadi. Adsorpsiya jarayonining davomiyligi, ya'ni qancha vaqt sarflanadi adsorpsiya jarayoni uchun. Keyingi navbatda ana shu parametrni aniqlab olishimiz kerak. Adsorbent qatlamining balandligi va konstruktiv o'lchamlar asosida adsorbent balandligi aniqlanadi. Uzluksiz ishlaydigan adsorberlar, ya'ni uzluksiz ishlaydigan adsorberlar harakatchan qatlamli va mavhum qaynash qatlamli adsorberlarda amalga oshiriladi. Uzluksiz ishlaydigan adsorberlarni hisoblashda kolonna balandligi, uning ishchi hajmi, tarelkalar diametri va tarelkalar soni aniqlab olishdan iborat. Bunday adsorberlar balandligi moddiy balans tenglamasidan aniqlanadi. Moddiy balans tenglamasida tegishli o'zgarishlar va qisqartirishlar natijasida uning ko'rinishini aniqlab olamiz. Ya'ni H barobar adsorptivning, ya'ni gaz aralashmasining hajmini uning diametriga va to'qima zichligiga bo'lingan holda aniqlanadi. Keyingi navbatda qurilmaning ishchi hajmi aniqlanadi ushbu formulada. Yana keyingi navbatda adsorbentning adsorberda bo'lish vaqtini aniqlab olamiz. Ya'ni adsorbsiya jarayonining davomiyligi tau bilan aniqlanadi. Ya'ni hamda bu yerda o'sha 1 taqsim KY modda o'tkazish koeffitsienti hamda oxirgi adsorptivda yutilgan adsorptivning oxirgi konsentratsiyasini o'rtacha harakatlantiruvchi kuchiga bo'lingan holda aniqlanadi. Mavhum qaynash qatlami adsorberlarda esa tarelkalar soni aniqlab olinishi lozim. Ushbu o'tilgan ma'ruza asosida foydalanish lozim bo'lgan adabiyotlarni tavsiya etaman. Biz o'tgan darslarimizda sizga o'rganish mavzularini o'rganish davomida Salimov, Nurmuhammedov, Manavian tomonidan yaratilgan adabiyotlar asosida mavzularni o'rgangan edik. Ushbu mavzuni ham ana shu adabiyotlar asosida o'rganishni tavsiya etaman.